Did you get ready in the dark or something? Cause you look like a beautiful nightmare. xayrli kun bugun sizlar bilan mani sevimli kremlarimdan biri haqida gaplashamiz bu koreyada ishlab chiqarilgan va grammi ham sakson milligram bemalol bitta sotib olsangiz eng kam besh oy mobaynida ishlatsangiz bo'ladigan krem bu chunki judayam yopishqoqligi sababli butun yuzingizga o'sha sorsangiz ham besh oyga bemalol yetadigan krem bu kremni ertalab va kechqurun ishlatasiz qarang krem haqida gapiradigan bo'lsam krem o'zi narxiga nisbatan juda ham yaxshi va juda ham sifatli e'tibor berayotgan bo'lsangiz narxiga nisbatan deyapman chunki narxi o'n ikki dollarga siz bemalol mana shu kremni sotib ola olasiz va man buni bunaqa narxda bunaqa krem kelishini hech ham kutmas edim har doim man bu kremni boshida man juda yam yaxshi bir o'rtog'imda borligi uchun surtib ko'rib yurardim va hayolimda bo'lmasa yetmish besh sakson dollarlik krem deb o'sha miyada yurganman lekin man, man aytdimki shundan navbatta sotib olsam ajabodab internetdan qaradim keyin magazindan qarasam juda yam arzon narxda ko'rib hayron qolganman qanday bo'lishi mumkin emas deb keyin albatta oldim ishlatib ko'rdim va haqiqatdan yaxshiligini bildim Maslidim, Prost, man aslida judayam ko'p kremlar bilan ishlaganim uchun o'zim просто man buni qimmat krem deb o'ylovndim lekin unaqa krem emas ekan qimmatmas ekan lekin sifati o'ta ham yaxshi endi buni anaqasiga keladigan bo'lsak tarkibiga ko'rib turibsiz hozir qanaqa cho'zilayotganini ajinlarni bilsangiz ajinlar chuqurcha bo'lib qoladi o'sha chuqurchalarga ham shunday kirib yopishib ketadi mana anaqasi o'tdi yopishqoq mana ko'rib turibsiz cho'zilishi ham qanday yaxshiligini yaxshiliginio'z bilib turibsiz mana yuzingizni ajinlardan xalos qilib yuzingizga taranglik berib lifting beradi undan tashqari yuzingizni oqartiradi va yuzingizdagi sepkil dog'lar uchun ham juda judayam yaxshi mana husnbuzar ugridan qolgan izlar teshuvchalarni ham kichraytirish uchun yordam beradi lekin yo'q yo'qib yubormaydi juda judayam yaxshi namlantirib oziqlantirib turadi butun yuzlar uchun tushaveradi yog'li yuz quruq yuz uni umuman farqisi yo'q bemalol hamma erkaklar ayollar birdek ishlatsa bo'ladigan krem va eng muhimi yuzingizga surtasiz surtganingizdan so'ng o'n minut o'tadi o'n minut ichiga yuzingiz полныйi shimib ketadi va shimgandan keyin xuddi yuzingizga nimadir surtib teringizni taranglashtirib qo'yilgandek ko'rinadi o'shanisi manga eng yoqqani chunki bilasizki kremlarni qo'yganingizdan keyin yuzingiz yaltirab qoladigan ya holatlar bo'ladi bular albatta oziqlantiruvchi kremlardan keyin ko'p kuzatiladi lekin bu kremdan keyin ishoning yuzingiz taranglashib yuziniz yaltirab silliq qilib ko'rsatadi qanday unday bo'ladi man umuman hali tushunmadim даже tarkibi anaqadan snaildan iborat ya'ni nima shiliqurtmi mana shunaqa bo'ladi shunaqa narsadan tayyorlangan deb tarkib bergan albatta ichiga judayam ko'p narsalar aralashgan bo'lishi kerak o'shaning uchun olib ishlatib ko'rishingizni <laughs> tavsiya etaman sizga ham yoqishidan juda ham aminman chunki agar yanada savollaringiz bo'ladigan bo'lsa bemalol mani instagram kanalimga murojaat qilishingiz yoki <laughs> kommentariya <laughs> qoldirishingiz mumkin agar siz sotib olmoqchi bo'lsangiz men instagram kanalimga murojaat qilsangiz qayerdan topishingizni aytib sizga tushuntirishim mumkin undan tashqari chindan ham tavsiya etishim mumkin bo'lgan narxi arzonroq kremlar instagramda so'rash o'shanga haqiqatdan ham to'g'ri keladigan narxiga juda ham mos narsa mana shuni tavsiya eta olaman sizga keyin undan tashqari bo'yin sohangizga ham dekorat qismlariga ham surtsangiz juda ham yaxshi chunki bo'yindagi anjinli ham bilasizki insonni yoshini juda yam katta ko'rsatib qo'yadi keyin erkaklar ham bemalol ishlatsa bo'ladi chunki o'n minutdan keyin yuzingizga nimadir surtilgani umuman bilinmaydi xuddi o'zingizni terizdek lekin faqat teriz yaltirab yaltirab degan bir bo'lib qolmaydi teriz taranglashib silliqlashib qoladi judayam o'zinizga ham yoqishidan aminman ishlatib ko'rishingizni tavsiya etaman videoyimni ko'rganingiz vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat agar yuzigizda biron bir problema bo'lsa yoki savollaringiz bo'ladigan bo'lsa ham bemalol instagram kanalimga ovozli xabar qoldirishingiz mumkin sog' va salomat bo'ling